Dostlar, men sizlərgə bir yigitnin məktubunu oqib bermoqçuman. Məktubdə mana bunday deyilgan. Meni oilam bor edi. İki farzandım bor. Bir oğul, bir qızım. Men xotinimni juda ham yaxshi ko'rardim. Kunlardan bir kuni uyimizda janjal chiqdi. Onam, men xotinim o'rtamizda. Xullas men xotinimni urdim. U esa arazlab uyga ketib qoldi. Urishning sababi nima edi dersiz? Xotinim bozorga chiqardi. Qandolat mahsulotlarini sotar edi. Dushanba kuni bozorda sanitariya kuni hech kim chiqmaydi. Xotinim ham shu kuni uyda edi. Onam non qilish uchun xamir qorganlar. Xotinimga esa tandir boshiga chiqishni aytgan. Lekin u odamlarday dam olamanmi yo'qmi deb baqirib onamni jerkib tashlabdi. Onam xo'p deb o'zlari non yopganlar. Men uyga kelsam, onam tandir yonida non yopayotgan ekan. Oyi, nimaga o'zingiz yopyapsiz? Har kuni bolalarga qarab charchaysiz. Bugun keliningiz uyda-ku. Aytsangiz o'zi yopardi, dedim men. Onam xotinim aytgan gapni menga aytdi. Men uyga kirsam, xotinim uxlab yotibdi. Hoy inson, onamga biroz yordam berib keyin dam olsang bo'lardi-ku. Onam ham bolalarimizga kechgacha qarab charchaydi axir, dedim xotinimga. Kerak bo'lsa o'zlaring qilinglar. Men bozorda ovqatlanaman, dedi u. Shunda men unga tarsak tushirdim. U dod solib uyni boshiga ko'tardi. Alamimdan rosa urdim. Axir bitta u emas, men ham ishlayman. Onam bechora kechgacha bolalarga qaraydi. Tirikchilik uchun ikkimiz ham ishlaymiz. Shu bitta non yopish ham ayol kishiga og'irlik qiladimi? Onam xamir qilgan bo'lsa, hech bo'lmasa tandirga olov yoqib berish shunchalik qiyinmikan? Ertasiga ishga keldim. O'zim yong'in xavfsizligi xodimi bo'lib ishlardim. Men ishdaligimda menga xotinimni onasi, qaynonam telefon qildi. Ular meni shunaqangi haqoratladilarki, go'yoki qizi pul topib oila boqayotgan ekan. Qolgan gaplarni erkak kishi bo'lib aytishga men uyalaman. Ertasi kun ishimdan chiqib uyga borsam, qaynonam, ikkita militsiya va oqsoqol uyda o'tiribdilar. Qaynonam ustimdan ariza yozib meni sudga berdilar. Qaynonamning ustamonligiga hayron qoldim o'shanda. Buni qarangki, ajrashaman degan oila oddiy sabablarga ko'ra ham ajrashib ketaverar ekan. Sud qarori bilan men ishimdan ham ayrildim. Hozirgi kunlarda Rossiyadaman. Ularni ko'rgani ko'zim yo'qligidan keldim shu yerlarga. Meni ko'nglim qolgan ulardan. Bu yog'iga nima qilishimni bilmayman. O'rtada bolalarim aziyat chekyapti. Onam esa o'sha kuni meni rosa so'kkandi. Qilib yurgan ishim edi bolam. Shunga ham janjallashmanglar, degandi onam. Menga maslahat beringlar, iltimos. Shu kunlarda musofirchilikda onamni, bolalarimni juda sog'indim. Shu ishlar bo'lmaganda tinchgina o'z yurtimda oilam bag'rida va sevimli ishimda ishlab yurgan bo'lardim. Aziz onalar, qizlaringiz baxtini o'zingiz barbod qilishdan saqlaning.